hasharotlar sinfi hasharotlarning tanasi bosh ko'krak qorin bo'limlaridan iborat oyoqlari uch juft traxeya bilan nafas oladi yashil bronza qo'ng'izining tuzilishi bahor va yoz davomida turli o'simliklar gullarining ustida yirik uzunligi bir ikki santimetr yashil qo'ng'izlar uchib yuradi qo'ng'iz tanasining ustki tomoni yaltiroq yashil qorin tomoni esa qizg'ish tusda bo'ladi sinchiklab tekshirilganda uning orqa tomonida ko'ndalang oqish chiziqlari ko'rish mumkin bronza qo'ng'iz yevropa va osiyo qit'asining deyarli hamma joyida uchraydi qo'ng'iz qo'lga olib ko'rilganda uning xitin qopig'i qalin va qattiq ekanligini sezishimiz mumkin bronza qo'ng'izi va boshqa hamma hasharotlarning tanasi bosh ko'krak va qorin bo'limidan iborat bosh bo'limi qo'ng'izning boshida og'iz va sezgi a'zolari joylashgan og'iz teshigini oldingi tomon tomondan ko'ndalang joylashgan bitta kichik plastinka shaklidagi yuqori lab yon tomondan bir juft yuqori va pastki jag'lar ostki tomondan pastki lab o'rab turadi pastki lab va pastki jag'lar bir juftdan paypaslagichlar bilan ta'minlangan paypaslagichlar tuyg'u va tan bilish organlari hisoblanadi qo'ng'iz boshining ikki yonida bittadan yirik murakkab ko'zlari bo'ladi har qaysi ko'zi bir necha mingta zich joylashgan mayda oddiy ko'zchalardan iborat ko'zlarining oldida esa bir juft mo'ylovi joylashgan mo'ylovlarning uchi yelpig'ichga o'xshash kengaygan erkak qo'ng'izning mo'ylovi urg'ochilarga nisbatan yirikroq bo'ladi mo'ylovlar hid bilish organi hisoblanadi ko'krak bo'limi hasharotlarning ko'krak bo'limi uchta bo'g'imdan iborat ikkinchi va uchinchi ko'krak bo'g'imlarining ustki tomonida bir juftdan qanotlar joylashgan qo'ng'iz tanasiga orqa tomondan qaralganda faqat birinchi ko'krak bo'g'imi yaxshi ko'rinib turadi ko'krakning qolgan ikki bo'g'imi va qorin bo'limi qattiq va qalin ustki qanotlar bilan qoplangan bu qanotlar oldingi nozik pardasimon ostki qanotlarni va yumshoq qorin bo'limini himoya qilib turadi qo'ng'izlarning ustki qanoti qattiq bo'lgani tufayli ular qattiq qanotlilar turkumiga kiritiladi ko'pchilik qo'ng'izlarning ustki qanotlari ikki tomonga yoyilib samolyot qanoti singari ko'tarilish yuzasini hosil qiladi lekin tilla qo'ng'izning to qanotlari uchishda ishtirok etmaydi bu qanotlar qo'ng'iz uchganida ham tanasining yelka tomonida yig'ilib turaveradi ustki qanotlar oldingi qismining ikki chetida bittadan kemtik joyi bo'ladi uchishdan oldin qo'ng'iz bu kemtiklar orqali ostki qanotlarini chiqarib yoyib oladi va tez tez qanot qoqib uchib ketadi voyaga yetgan ko'pchilik hasharotlarning oldingi va orqa qanotlari deyarli bir xil qalinlikda bo'lib ular uchishda ishtirok etadi qanotlar hasharot uzoq masofalarga tarqalishi oziq izlash va tuxum qo'yish yoki qishlash joyini tez topishga yordam beradi kuchli rivojlangan qanotlar erkak hasharotlarning uzoq masofalarga uchib borishi va urg'ochisini topishida yordam beradi hasharotlar orasida qanotsiz turlari ham keng tarqalgan bitlar burgalar va to'shak qandalalari kabi hasharotlarning qanotlari parazitlik qilib yashash tufayli yo'qolib ketgan qo'ng'izlar va boshqa hasharotlarning har bir ko'krak bo'g'imiga qorin tomondan bir juft oyoqlar birikkan oyoqlari besh bo'g'imli bo'lib oxirgi bo'g'imi o'tkir tirnoqlar bilan ta'minlangan yashash muhiti hasharotlarning tuzilishiga katta ta'sir ko'rsatadi yerda o'rmalab yuradigan hasharotlar masalan qo'ng'izlarning oyog'i bir xil tuzilgan sakrab harakat qiladigan chekirtkalarning orqa oyoqlari yo'g'on va uzun bo'ladi suv qo'ng'iz va qandalalarning oyoqlari eshkakka aylangan tuproqda yashovchi buzoqboshlarning oldingi oyoqlari esa belkurkka belkurakka o'xshash kengaygan bo'ladi qorin bo'limi bronza qo'ng'izining qorin bo'limi sakkizta bo'g'imdan iborat qornini yelka tomondan ustki qanotlar yopib turadi ustki qanotlar ostidan faqat qorinning uchki qismi chiqib turadi qorin bo'g'imlari tanasining ostki tomonida ko'rinadi qorin bo'limi ko'krak bilan harakatsiz qo'shgan hasharotlarning gavdasi bosh ko'krak qorin bo'limidan iborat boshida bir mo'ylovlari murakkab ko'zlari og'iz teshigi atrofida yuqori va pastki lablar yuqori va pastki jag'lar joylashgan mo'ylovlar hid bilish jag'lar oziqni uzib ız olish va chaynash hamda lab paypaslagichlari tam bilish va tuyg'u vazifasini bajaradi ko'krak bo'limi uchta bo'g'imdan iborat ikki va uch ko'krak bo'g'imlarida bir juftdan qanotlar har bir bo'g'imida esa bir juftdan yurish oyoqlari bo'ladi qorin bo'limi bo'g'imlarga bo'lingan qo'ng'izlar qanot larining bir jufti qalinlashib xitinlashgan ustqanot hosil qiladi e'tiboringiz uchun rahmat kanalimizga obuna bo'ling va videoga layk like bosishni unutmang